bundan o'n uch yil avval mening ismim bilol biz javohilning tug'ilgan kunini nishonlash uchun uning uyiga do'stlarimiz bilan birgalikda maishat qilish uchun bordik uning uyi baland etajli domlarning oltinchi etajida joylashgan edi liftga chiqib uning uyi tomon ko'tarildik uning yashash qavatiga ham chiqdik so'ngra eshigini qo'ng'irog'ini jiringlatdik u chiqdi biz unga bir blok pivoni ko'rsatib bugun ajoyib maishat bo'ladi dedik u ha ajoyib kiraveringlar dedi biz tuni bilan 4 nafar do'st butilkalarni birin ketin bo'shatar edik shu payt men osmonga qarab yotganimda oynadan nur taralayotganini ko'rdim Ba'zim juda ham esda qolarlik bo'lib o'tayotgan edi ajoyib do'stlar hech qachon bunaqa yig'ilmagan edik men uh, bu tushayotgan chiroq nuriga qarab qaranglar qanday ajoyib a do'stlar bu bizda esda qolarlik bo'ldi bu bazm dedim shu payt birdaniga chiroq o'chib qoldi a nimalar bo'lyapti men ham nima bo'ldi deya o'rnimdan turdim derazaga qaradim ne ko'z bilan ko'rayki bu holatdan muzlab qolgan edim derazada qandaydir maxluq bizga qarab kulib turardi juda ham qo'rqinchli ovozda bu holatdan barchamiz shok holatiga tushib muzlab qolgan edik u juda ham dahshatli kulardi bu juda ham dahshatli holat edi buni tasvirlab berish juda ham qiyin shu payt muzaffar butilkani oldida u ketyapti biz qochdik bu yerdan tezda qochishimiz kerak deya eshik tomon yugurdi biz ham uning orqasidan barchamiz yugurdik shu payt lift ishlamayotganini his qildik so'ngra biz yugurib zinaga bordik zinadan pastga qaradik u yoq juda ham qorong'u edi Dahshat. zinadan pastga tushdik so'ngra bino qorovulini baqirib chaqirdik so'ngra u birdaniga qayoqdandir keldi ana u kelyapti qani bu yoqqa yuring deya unga yo'lda bo'lgan barcha voqeani aytib berdik shu payt asadbek axir u bizga tashlanib qolsachi dedi men ha rostdan ham biz borib o'sha o'tirgan xonamizning oynasiga borib qaradik ne ko'z bilan ko'raylikki u yerda hech nima yo'q shu payt bizga qorovul bir dahshatli voqeani aytib berdi bu yerda bir odam qandaydir la'natga uchragan ammo buni hech kimga aytmas edik bu maxluqni faqat sizlar ko'ryapsizlar dedi biz orqa tomonga o'tdik so'ngra oynaga qaradik u eng tepadagi so'nggi etajning oynasida ichkariga qarab turar edi so'ngra u bizni ko'rdi hamda bizga qaradi bu juda ham dahshatli holat edi shu voqeadan so'ng do'stim bu yerdan ko'chib ketdi kanalimga obuna bo'ling sizlar uchun yanada dahshatli va qo'rqinchli animatsion hikoyalarni chiqarishda davom etamiz